Eng qimmat noutbuk 2007-yil Londonning Lavoisier kompaniyasi tomonidan ommaga taqdim etilgan bo'lib, bir qarashda uning noutbuk ekanligiga ishonish qiyin albatta. Uning narxini kompaniya 1 million dollar deb baholagan. Mazkur noutbuk boshqa turdagi o'z raqobatchilaridan protsessor va monitor jihatdan umuman farq qilmaydi. Ammo har doimgidek tashqi ko'rinish uning narxini oshiradi. Ya'ni ushbu noutbuk klaviaturasi uchun eng kamyob, noyob olmoslar va korpusning ichki qismi uchun esa oltin ishlatilgan. Eng qiziqarlisi shuki, noutbuk korpusi tashqi himoyasi, ya'ni haqiqiy korpus, eng kamyob qizil daraxtdan, taxtadan ishlangan. Uni esa kompaniya mijozlari buyurtmasiga qarab o'zgartiradi. Buyurtmachilarning ko'pchiligi korpusni shishadan yasatganlar. Bu esa kompaniya mijozlarini qadrlashidan darak beradi. Biroq million dollar uchun hamma kompaniya ham mijozlarini juda qadrlashini hammamiz yaxshi bilamiz.